haqiqatdan shu navbatda kun tartibda turayotgan misdlarga diqqat tortilab yettinchi oktyabrdan boshlab hozirgacha shiddatlik davom qilyotidi alastin isroil o urush biz albatta kundalik xabariz holatda jarionlarni beryapmiz qadrli ko'rirmalarmiz bu shu millatni gavdisinin ayrilib qilish biz albatta nurg'un programmalarda ko'p to'xtaldik ba'zilar haqiqatdan degandek degandekmi shu o'zining o'zini fikrnikini qo'llaydigan bah yoki ijtimoiy uningga inkas yoza bir aligat haligitmih odamni ko'rsa xuddi butkul uyg'ur xalqi uning fikrlarini qo'llayotgandek his qilgai o'xshadi har qanday bir siyosatchi aslida millatning umumiy gavdisi uning aqidasi uning kayinda nechi ming so'zilgan bir tarixi qarab turib bu millat

ула өзінің азырқы мүші радикал хүкіметінің жүргізу атқан сиястыны ажайып қаттық айыпләп, Бүгін кім үшіндің бүген Исраилі өлтірілген болса, Хамас үшіндің үшін болса, біз бұл әквалға өзіміз әкелдіңіз, біз өзіміз қылдыңыз. Біздің қыған резерлікіміз түпейлідің бүген бұл әлет келді. Біз нұрғын елсіздік қылдық деп, isroiliyani qanaqdirda hukumatni ayblab hmm. nurg'un sudlandi deyishyaptiabuad uyg'urlarniki banii chiqib aribtikilarniki bu shaklda isroiliyalikdi o'ta isroilyik bo'lib ketishi insonni echindirdi haqiqatan ham bu bu bayonothlarnikishu siyosiy qarshidadeganua Yani kısaca yukarı başlığımız elbette Müslüman demek Müslüman yardım verir. Işte. Müslüman diyeceğim Müslüman istekli kol. Akıdın takazası bence. Kolun kendisi yardım verir. Maddi cehetten ve başka cehetten yardım kemer kapkası, kalan mı Hiç kalan Dua kıl. Her kız bu onun zinaga şirket kımmaydı, gapsuz kımmaydı, kalpa kendi duymaydı, tahmet Bu Müslümanlık nasıl bitiyor? Müslümanlık takazası? buni bunibdan bilish lozim afsuski o'zimizga o'xshaydigan mustamlik asr yashayotgan uyg'urlarga o'xshash sharq turkistonga o'xshash usti ochiq turmalarda yashayotgan bu sababdan o'zining o'rlii mustaqillik uchun kurash qilayotgan bir millatni terrorlik bilan sifatlash boshqasi deganlik uchun boshqasi do'ra terorlik bilan sisbatlash bu qaysi bir vijdon yo'lqaamshunqa qaysi bir aql yo'l ko'rsatgandir degan bu savol albatta hur qandaq aqida bori bu insonlard islomdan keyin nadiraki bu odamlarsanga o'xshamdi sanga o'xshaydi sharq turkistonlikqa o'xshaydi taqdirdash mustamlik olsin mustamli olsin usti ochiq turmusa yashayoamiz usti ochiq turmusda yashaati azir Ulanın ki elip bağın körüşü başkalarının zeminine besiyle şunemez. Yahudu'a, Yahudu, ya, Yahudu oğallak şunlu düşmanlık kılınca şunemez. Belki tajavuz şu oğallak Bizden Hıhtay'la bu oğan düşmanlıkımız neden kemiş kılın? Hıhtay millet oğallak şunlu yap. Allah Hıhtay'a kıpı yar tuttu. Bu tarafta neyemez. Belki bizden besi oğallak şunlu tajavuz kılınca şunlu karşı. Hem de bu Gazze'de ki, ya ki bu Palestin'de ki cahat hareket kılın vatka Allah. Özden müstakıllık şunlu kereş kıygan bu olsa. Bunu terörist kılınca töhmet kılış, iyiplaş, hakaretleş, düşman uğrunda koyaş, bu kayısı bir vücdan kubul kılganış mı? Müslümanın kayısı bir ruhi, kayısı bir fikir kubul kılgandır. Bunu bu, bu bayanatçıla oyunu pekiştik geçtik. Hoş. Şuna bu milletini terörcü ya ki anıcıdan bir düşman katardı. Süpetleşti bu numussuzluk, ehlaksızlık, vicdansızlık, işgüzlemlikle bakan kısıplı. Hmm. har birsiga dalil bormo'lsa har birsiga dalil bor bu millat qarsaq ikki to'rlik falastillik desa bizni uyg'ur jamoatlari hammasi abbasni to'nydi bi so'zlaydian shu oan boii xitoy taradiu xitoy taraf bchunki uni zehni a shundoq boshqa tiklilgan bir qochoqammo uzun zamonni

Hı -hı. Bu ne? Ee, bu kişiler bir az oyunu pekişte geçti. Hem gırp bunu yasak karsak, Uygur teşkilatları da bırakansı var. Bunların köpün sitekte kendisi bayana çıkar. Twitter'da olsun, ya ki bir adı olsun, yazımı değil, ya ki bayana çıkar. Çıkarken bayanatlarda bu mesele ağırlaştı. Palestin, İsrail'e mesele ağırlaştı. Ağırlaşma, ehliydi ve ahlak zıt kıldığı şekilde ağırlaştı.

olloh yo'l jiod qilayotgan ollohga eng yaqin bo'lgan insonlarni eng chong dushman qilib ko'rsatdi sharq turkistonliklarni bo'limi uyg'urlarni bularni ta'sirini olib qolmaglar oldini olib qolmaglarularni hach narsaga yaqinlashib qolmana degandan ogohlantirmoqchi edi yoki boshqa bir sababdand eng yaxshi odamlarga qalpoq tuhmatga di xuddi xitoyna bir bo'lak mujidlarni bir bo'lak vatandaki vatanparvar qahramonlarni uchi buchi degan o'xshashla siatda o'zini bular o'ylanib o'ylanmaylam o'tirib chiqadi bularniki bu ishga oralashib aqidaga zid yo'l tutishi yol zid yo'l tutishi vijdonga ta'tur yo'l tutishi nimai keltirib chiqadi buyro'sh foyda kaldimi ziyon klidesa albatta ziyon aykaldi bu muojiratga bir qism uyg'urlar arsida ozgina uyg'urlarltirib chiqadi millatninki bundayekanmi bu, bir sap bo'lib bir maydon bo'lib xitoyga qarshi bu. alana isbotladi islom e, yo'lini tutayotgan harakati bilan g'arb <laughs> idis bo'yicha harakat qilayotgan chong ishg araai qag'alli tarmoq bo'anmiz biz bu vaqda ko'p <laughs> to'xtadik birdam yaqinlashib birdam uzoqlashib orliqlar surkilish davomlashyotgan bir nuqtaga ekilish lazım degan yoki bir nuqta ekilishga urinayotgan yokb hbunday paytni o'zida eng xatarlik ishni bizni keltirib chiqadi Yani İslam pobiyakı halap halama kirdi bu. Münasebeti bu mu gani özüge? İhtiyacı bu Biz Uyghurlar'a bu bulup mu? Gerip yaşaydıgan bu adamları, bayana çıkan ki bu meseleler arlaşıp kalayım kadar suç etsin. Hiç kan da gayet yoktu. Ne mi payda aldı bunun da? Payda ağam bulsam bunu üzdür bil. İstihbarat besim kıldı mu? Ya bulan ne çoğazı temlat en iyi besim kıldı mu?

Yani buna düşman kömeği etmeyeli diyen bu devası da bu gibi de rahatsız olamayın bu kısmı. Yokur diyenimiz tek, Taci Ağustos'u iyi zulüm asrı bu millet ki tıltak yüzümüzü hoş Ona hakaretli biz Hiç işin kendisi Allah yardım verir, mezun millet gelip üstüne işe de, başkaları kömürmediği yerde bir dua etmiş, Müslümanlık mecburiydi. De. lekin bular tiltakki haqorat qildi kamsitdi ikki milliarddan ortiq musulmonlarniki tuyg'usia an sanji yoki hanjar sanji biz o'zimiz qarasaq taqdirdosh bir millat biz bu millatda mustamlik sti yashayotgan millat bunomi o'rlakka chiqish haqqi bor bizga o'xshash adolatga kirish haqqi bor mustaqil davlat qilish haqqi bor deb to'namasak e'tirof qilmasak biz o'zimizni qandaymiz boshqalardeymizka bizni ah dadiz nmasi bizni mustamlik ostiga tushib qolgan bir davlat ekanligini hozirgcha e'tirof qilda mustamlik ostiga tushib qolgan xitoyni tajovuz debundchiqmadi ta ammo nimak qaraydigan bo'lsa isroilni palastinai qarsa isroil tajovuz davlat deydigan bu xabar to'xtamay Nurgun xabarli qanatlarda chiqib turdi biz boshqalarni etirof qilmaymiz mahkum bo'lib qolgan tajovuzchilik duch kelgan millatni bu o'zgirlik ho'rlik ei haqva deb e'tirof qilmaymiz ammo o'zimiz boshqalar bizni e'tirof qilsa volti bizni mahkum anlimiz xitoyniki tajovuz ikanligi sharq turkiston zimini xitoyni zimi emas uy'urlarni zimini kanligini dunyo e'tirof qilsa qelsoti deb jig'lab yuramiz ajabba biz boshqalnikini e'tirof qilmaymiz boshqalarni boshqani bu qanday inson kanda teatro yol tutkallık. Özümüz kınmayımız başkaları biz kıyısı oldu deyimiz. Biz başkaları hissaşlıkın kılıçını bilmeyemez. Biz o oh kişi şey taktırdaş bu oğan bir milletke. ...başkaları davamlık biz için hissaşlık kıyısı oldu da biz yıkılayımız. Özümüz işgalanmaydı onu. Biz kayısı yüzümüz bilen dünya ellerden, İslam dünyası Ne olur mu? Yardım talep var alayımız. Kayıs yüzümüz bile, biz Müslüman millet dokmanda izledik, akidimiz sebebden de kayıs bir Müslüman elge baralım, devlet demeyelim.

Bu müstakil için kereç bu cihat hareketine Arap hakimlerinin ki müstabitleri ya diktatör Arap hakimleri kullanmadan bilen ya ula düşmanlık kılmaktan bilen ya akılları ergeşip terörist depri vatkan bilen ama dünyanın her taraflardaki Müslümanlar bu hareket için dua kılınız dua kılın. Kullam doz kullayın. Palestin'in ki için bulanın müstakillik için yardımlı bulamız yardımlı bu. Buraya Allah mı sıra Allah? Washington köyü gibi bilen dünyadaki Müslüman elleriyle var para bu mesele ne? Demek Nurgun Müslümanlar milyardın artık Müslümanla kollaydıkan bir mesele ne? Tehtur bahar iş bilen ona da terörle kalpkan keygüz iş bilen Vula dostunu köpeğe tuttu mu düşmanını köpeğe tuttu Bunu bir oyunla baksın Belki dostumuzdan sakın, dostumuzla münasım üzülmesin diyen de, ya ki düşmanla avutamın mayıl diyen de. Ama hazır kıyan işe, kanç perse adamın düşmanı kutuzi. Milyardın artık Müslümanlar Palestin'den müstakil oluş için dua kıldı. İstaşı kıldı, kol denken işe yardım kıldı. Bu İslam'ın akidinin takazası bu. İmanına uğrayın. Ama imanına düşenmeyen, akidinin ıflap kağıdı düşenmeyen bilen, iman sağlam adamın hemisi müşkul ruhuna işe. Demek bu da siyasi sapa intan tövbe ansız, siyasi cahette prensip yok. Hı hı. Bu sebepten, ahlidik zit olan, ahlak olan, olan ve insanlık zit olan bayanetler çıkar bu tarz. Ahlidik Dünyanın her kaç tarafları diye, Palestin diye, cihat herkesin milyardın artık Müslümanlarını üzüldüşmeyenler. Bu doğru hareket, müstakillik için hakkı var edip, milyardın artık Müslüman, şu kıl tuyuk olan yaşağı, şu kıl tuyuk olan tuysa. Bir kısım müstabitler işine, Arab dünyasındaki ayın, hem de ayın da karaydı, ağaç şeyde bir neçen hakim var. Aksizden kendi kerplen, terörist sen neç milyard Müslümanını, ne? düşman kılı bu kanda siyaset kullanıldı. Bu paydiziyen tarazı bulundu ki, nedir? Kanda şekillenirken tarazı bu. Bu ne böyle? Oylanıyor. Eğer bozu, çık. Ya, <laughs> bu da kayıt sebepten bayana çıkarış ka, doğru ki eğer bas mecburlarla, bu da seme abicik. Ya istihbarat besim ki gandı, ya ee, pullayla bat kayıya besim ki ya ki özen siyasi dahi kalıp köşet meşhur gandı, ya ki işten aldın alımızda bu yurular ya kitap kalmazdı, bu da kitap kaldı Bir <laughs> sebeplerden ki gandı, bayana çıkarış doğru ki eğer bas ya mecburlarla gandı bas değil. Burada da siyasi kallı oğan bolsa, BDT'nin usulunu işletken bunlar. Biz yukarıda dok, biz bir millet. İlmi cahitin tövben, hmm. siyasi cahitin sapasız, bir nokta kelenmeyen, siyasi prinsipini şekillen, şekillendirmeyen, sağlam bir herkes milletini birleştirdiğen, hemen özü bir herkes şekillendirilen millet oğan diken, başkalarından işe çıkarak arlaşmak, özümüzden işe bilen bosa kallı dediğen, kalla azrak oğan bolsa, BDT'nin, o ki, reislerinin usulunu işletken bolsa, balkim to'g'ri qilgan bo'ladi bi hammasi qarsaq pichiq o'tmaydi buni biz bu masaladan endi ish qilyotimiz bu vaqeaga b qoldi har ikki tarafga poydama kelmaydigan ziyonma kelmaydigan bir diplomat usuli shuni deb qo'ygan bo'lsa tugadi agar gapga yig'is kepkelsa dyi kepkazsa majburlangan bo'lsa yo biz bilmaydigan sabab bo'lgan bo'l nima ay buniki undaq bundaq deyishga nima foyda kelsin balki yillardan beyi abay ozroq so'zlab o'tildi mahmud abbosnin gapini

buni tarixini bilgan bo'lsa kaski agar anday bo'lgan bo'lsa buni osa akib o't tag'izib qo'ymagan bo'lsa angliya tiklab qo'ymagan bo'lsa nadi qor vatanni biz ukoni tarixla uni kirib bizni munosibtimiz bo'lmaanlig uchun bu iz o'zimizniki masala sizga yana qaytaiymiz demak bu bu baanachilar bubo' u ayrim bir ishdi işte. ba'zi bir to'r dunyosi to'xtamay ichi pushib n bulg'ab uni bulg'ab qilgan bo'lqolsin lekin g'arbgi uyg'ur tashkilotini oqsoqollar hammasi birday chiqadi byon nimaga taynab chiqadi nimaga asosan o'zini mustaqillik uchun xalqinin o'rlik uchun aqida majburiyatini insoniy majburiyatini axloqiy majburiyatini ijro qilayotgan odo qilayotgan bir millatni nimaga asosan qthmat qil nima deydilamsaan bayonot nimaga erishmaqchisan

uni qilyotgani albatta hech kim to'g'ri kelmaydi o'ltirish bolalarni o'ldirishga bo'lmaydi ibodatxonasidan chiqmaydigan odamlarni qurol ko'tarmaigan odamni chaqirishga bo'lmaydi balkim bugungi zamonnigi narsalarda ba'zi otgan narsalar boshqayon qiyib ketgan boahvo lekin qastalik bu ahvol cheklandi dinimizda biz bu haqda ayrim to'xtalayli biz bynla nima kirimachi xo'sh bayonot orqali uyg'urlar nima deb signal bermoqchi bir oyunu cevap vermiş lazım mı? Uygur çıkardı, ne yapmış mı çıkardı? Ne misli gün alıvermiş Uygurlara? Eğer Palestin'deki cihat erkinin kollaydıran Müslümanlar, ha? Palestin'deki cihat erkinin kollaydıran, Malezya da olsun, Kuveyt olsun, London olsun, yardım işi yapıp kalsın, nurgun Müslümanlar, buna ne de bağırırsın? Onu da terörist edin. Aşkı kollaydıran Müslümanlar sen, yani o ne deyse onunla? Onun kanda kalpı kanvasına. buni bir javob berish lozim agarya sharq turkistonliklar sharq turkistonlik musulmonlar eng ilg'or qurol ega isroilga qarshilik Хамас hamas harkitin ilhomei ozg'ini turib eng kuchli dushmangi mus qarshi turarl di iymon kuchi bilan tahni kuchi bilan ilm kuchi bilan bizni iymonimiz mustahkam bo'lsak ilm ma'rifatda jallansak biz xitoydan iborat eng dushman degan t bu ummat kelib bu ish otilib qolib qolsa buni qanday barsan buni qanday qalsi degan bu savolga javob berishni o'zlarga ham ko'rirmanlarga havola qilman bu javoba b menin gapimt buni keyindi yana boshqa gap nima qilish ehtiyoj hamma demaqchi ko'pdan ko'p rahmat